122 kvadrat, 4 xona, yevro remont, hamma mebel texnikasi bilan Chilonzor 17-kvartaldagi новостройка uyimizni ko'rsatamiz. Qani, ketdik. Asosiy zal, mehmonxona qismini ko'rishinglar mumkin. Ko'rib turgan barcha mebel texnikalar qoladi albatta. Kirish koridorimiz, bu yoqda bolajonlar yotoqxonasiga ko'zinglar tushadi. Bu yoqda keng va shinam ota-onalar yotoqxonasini ko'rishinglar mumkin, o'zini konditsioner va televizorlariga ega. Uyimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yinglar, hammamizga shunaqa uylar nasib qilsin. Bu yoqda o'zini umumiy санузел qismlarini ko'rib turibsizlar. Bu uyda kim bilan yashaginglar kelsa, o'sha odamga videoni yuborib qo'yinglar. Ko'rib turganinglardek, uyimiz dupleks holatida. Pastki qavatga tushganinglarda o'zini холодильник ini va oshxona qismini ko'rishinglar mumkin, marhamat. Bu 4-xonani ham mehmonxona sifatida foydalansanglar bo'ladi. Oshxona qismida barcha mebel texnikalar did bilan joy-joyiga joylashtirilgan. Котельный qismlarini ham ko'rdinglar. Bu yoqda o'zini кладовка qismini ko'rib turibsizlar. Domofonlariga ega. Bu fayzli xonadonimiz mana shu 8 qavatli новостройка ni birinchi qavatida joylashgan. Bu uyimizni xarid qilgan obunachimizga o'zini 10 ming dollarlik shaxsiy парковка si qo'shib beriladi. Uyimiz narxini 129 ming dollar so'rayapmiz. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun описание da telefon raqam qoldirdim.